Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, siz bilan Husan Quranbayev, siz Big TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Hayz obunachilar, taniqli aktrisa Setara Farmanovaga chet eldan behoya film uchun 700 ming AQSh dollari taklif etilgan. Bunga Setara Farmanova nima deb javob bergan? Videoni oxirgacha ko'rsangiz, tushunib olasiz. Kanalni qo'llab-quvvatlash uchun videoga like bosishni unutmang. Hurmatli tomoshabinlar, yaqinlaringizning yaxshi kunlarida yoki bayramlarda munosib sovg'a bilan taqdirlamoqchimisiz? Big TV sovg'a Telegram kanalimizga o'tib, Ka'ba shaklidagi namoz noborini yoki ustoz joy namozini sovg'a qilishingizni tavsiya qilib qolardim. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish mutlaqo bepul. Eng asosiysi, buyurtmangizni qo'lingizga olgandan keyin to'lov qilasiz. Telegram kanalimizga o'ting, yaqinlaringiz uchun munosib sovg'ani sovg'a qiling. Ben Müslüman kızma yana bir marta aytaman, alhamdulillah Müslümanman ve Müslüman devletini namıdan varaman. Ben mana şu tuprağda, mana şu Özbekistan tuprağıda katta bo'lib, Özbekistan nonini, tuzini, suvini içip katta bo'lgan kızman. O'ziga yarasha qonun qoidalari bor. İbo, hayo, uyat degan chegaralar bor. Mana shu kontraktga men qo'shadiganim o'sha bizning ibo hayo o'sha bizani chegaramizdagi mentalitetimizdan chetga chiqmagan holdagi agar rollar bo'lsagina men borib ishlashga rozi bo'laman. Yo'q, chunki menda shunaqa vaziyat bo'ldi. Menda Gollivuddan taklif tushdi. Esizde bo'lsa 2008-yil menga Gollivuddan taklif tushdi. Sony Entertainment Production bilan TNT kanalimasi birgalikda serial olishayotgandi 2 yillik kontraktida. O'zingiz o'ylang, 2008-yil 700 ming dollarlik kontrakt keldi qo'limga. 2008-yil 700 ming dollar bu hozir necha million dollar degan o'sha kunga o'sha paytdagi taqqoslasangiz. Men shunaqa xursand bo'lganman, ichimga sig'may ketganman. To'g'risi, men ichimga sig'may ketganman. 2 yil kontrakt kunida 1000 dollarlik syomochniy proyekt kelgan serialida, lekin 50-chi seriyadan keyin uyatsiz sahnalari bor edi. Bize o'sha borib kontraktga gaplashganimizda chiqmayman men bunaqa uyatsiz sahnalar bo'ladi deganimda yo'q, sizda dublyor bo'ladi deyishgan. Chunki Gollivudda ham mana u narsa kontraktda yoziladi. Xohlasangiz o'zingiz o'ynaysiz va gonorar sizga oshiriladi. Yo'q, bunaqa sahnalar o'zim o'ynayman. Gonorar mana shu sahnani bir xil aktyorlar bor. Faqatgina shunaqa sahna bo'lsagina mana shu kinoda o'ynayman. Bunaqangi sahnasiz men proyekt olmayman deydigan aktyorlar ham bor. Aynan har kim talabi har xil. Mana sochim bizda ham bor. Men faqat salbiy rol o'ynayman. Yo'q, men faqat ijobiy rol o'ynayman degan talab, u yerdan talablar bor va o'zini o'ziga yarasha ularni ham nimasi bor. Shunga biz o'tdik o'sha talab qo'yganimizda yo'q, dublyor o'ynaydi, siz bundan xavotir olmang. O'shanda 24 yosh, endi kichik yosh qiz edim. Bu narsa uyat, hali turmush qurmagan qizga deganimizda dublyor. Lekin dublyorni sahna ortida, o'sha kamera ortidagilar, o'sha film ish jarayonidagilar bo'ladi faqat kino bo'ldi. Kinoni qo'yganda siz ko'rasiz, meni yuzimni ko'rasiz. Va dublyor bilan dublyor o'ynagandan keyin siz voy, Sitora-ku deysiz. Siz tasavvur qiling. 350 tadan ortiq seriyada 50-chidan buyog'i uyatsiz sahnalar boshlanadi. Bu degani 300 dan ortiq seriya faqat uyatsiz sahnalar qayerdadir bo'ladi. Ozmi, ko'pmi uyatsiz sahnalar parcha-parcha bo'ladi serialda. Va siz har borgan ko'rganingiz sari siz nafratlanasiz. O'zbekistondan chiqqan qizni qivotgan ishini uyat degan narsa bo'ladi. Bo'pti, o'sha 700 ming dollar oldim. 1 yil, 5 yil, 10 yil yerman. Tog'i ham yesangiz tugaydi-yu, tamom bo'ladi. Ertangi kunim, kelajagimni o'ylang. Otam qanaqa bosh ko'taradilar, ukam qanaqa bosh ko'taradi. Undan tashqari turmushga chiqdim. Bo'pti, keling, vaholanki chet elga turmushga chiqib ketdim, o'sha yerda qolib ketdim. Lekin mana bu yerda armon qoladimi? Urug' aymog'im, ota-buvalarim qayerdan? Buxoroy Sharifdan. Qancha islom diniga bo'lgan masjidlar, madrasalar Buxoroda bor. Qanchadan qancha imom Buxoriy, qanchadan qancha uyat Buxoroy sharifdan chiqqan qizni
uyatsız sahnalar var oyna o'sha chet elda chet el fuqarosiga turmushga chiqib o'sha yerda yashab qolib ketishi bu men uchun uyat. Mana katta dodam, dodamni dodalari qori bo'lganlar. Bu men uchun usnat. Bu haqiqat o'z mana o'zingiz bu savolga javob berdingiz meni tushunchamga. O'sha uchun ham uzr deb qaytib kelganman. Kelgandan keyin men gap eshitganman, ki bir ikki joylardan nimaga san Gollivudga bo'lgan o'sha kanal ochilardi deganda, meni Gollivudga bo'lgan kanal emas, meni otam, onam, avlodim, urug'im qiziqtiradi. Meni kelajakdagi bo'ladigan o'g'limmi, fikri, uni obro'yi bosh ko'tarib yurishi qiziqtiradi. Tasavvur qiling, ochiq sahnalarni kiyib yursam, voy Sitorani o'g'li, voy onasi mannaqa yuradi, onasi yalang'och chiqadi-yu kameralarda degan gap eshitishi meni o'g'lim uchun isnod bo'ladi, meni ukam, otam uchun. O'sha uchun agar shu sahnalarni bo'lmagan holda o'sha bizning mentalitetga to'g'ri keladigan holda bo'ladigan kontraktlar bo'lsa, jon deb boraman Gollivudga. Men o'zbek yurtini, o'zbek elini nomidan sahnaga chiqyapman, jahon miqyosida. Men o'z yurtimga, o'z mentalitetim, o'sha yoshligimdan bu uyat, kalta kiyimi, ochiq kiyimi degan uyat so'zlarini eshitib turib, hammasiga ko'z yumib, jahon miqyosiga chiqarmadimmi? Xo'p, men chiqardim, misol uchun. Men rozi bo'ldim, kaltada chiqdim. Ko'rganlar qanday uyalardi? Voy, bizda O'zbekistondan chiqqan qiz uyatdirmidi? Meni ukam, otam qanday bosh ko'tarishardi? Men aytdim, menga bu birinchi qarshiligim emas, bundan tashqari Gollivuddan taklif bo'lgan, menga juda ham katta gonorar taklif qilingan va bu gonorardan men xuddi shu tarzda rad javobini berganman, voz kechganman. Lekin bir zumda siz dunyo taniydigan mashhur bo'lib ketishingiz mumkin edi-ku. Meni otam bosh ko'tara olmasdilar ko'chada keyin. Bunisi bu afzal. Meni otam ertaga borib ota-ona o'tganidan keyin farzand bir umr armonda qoladi. Hurmatli tomoshabinlar, Big TV YouTube kanalini qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz, video ostidagi ssilka orqali donat qilishingiz mumkin. Agar telefoningizda PayMe click ilovalari o'rnatilgan bo'lsa, ilovalar orqali ham donat qilishingiz mumkin. Donat ssilkasi video ostida. E'tiboringiz uchun tashakkur. Bizni kuzatishda davom eting.